Assalomu alaykum, obunachilar, assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Mana заказ прицеп imiz tayyor bo'ldi, egalariga topshiryapmiz. Assalomu alaykum, og'a. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Ahvollaringiz yaxshimi? Адрес неден edi, og'a? Адрес Bag'at Kommuna. Ozroq. Ma'qul bo'ldimi sizga прицеп? Принцип ma'qul bo'ldi. Oluvchilardan nima deysiz endi, xudo xohlasa? Oluvchilarga tavsiya etamiz. Kelsinlar, ko'rsinlar. 500 000 so'm aksiya qilib berdik, ang. Прицеп larimiz 10 million so'm bo'lib turadi. Фаркоп lari bor ekan, фаркоп lari bor ekan. 9 million so'm qilib berdik, 9,5 berib turibmiz прицеп larimizni. 500 000 so'm aksiya qildik yana og'amizga. Ma'qul bo'ldi siz, ang, og'a? Ma'qul bo'ldi, tavsiya etamiz. Ramalari shu yillar, yana ko'rishlaringiz mumkin. Ramalari shu yillar, baland balonlar bilan, baland balonlar bilan. Teyna, ha, антиграф septik teyna. Shu sababli rol puli 500 000 so'mning ana shu nesini o'ynadi, qalin etib septik антиграф sepib berdik yana. 76lik birov turib yana. Baquvvat etib yasalgan. Ступица lari Kobaltniki, baland balon qo'yib berdik yine. Ko'rishlaringiz mumkin. Фаркоп larini шаровой qilib berdik yine. Baquvvat etib шаровой qilib taxlab berdik. Mashina nomerlari, kimga shunday sifatli, baquvvat прицеп lar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qoldiramiz. Bog'lanaverasiz. Krelni minib ko'rsating, aloqa, keling. Krelni minib ko'rsatib bering shuni. Trenlar. Yine krellari усиленный etib yasalgan yine, baquvvat etib krellarni yine to'g'ri bemalol odam ko'taradi. Kimga shunday sifatli, baquvvat прицеп lar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasiz. Ekranda telefon nomerlarimizni qoldiramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Усиленный qilib yasalgan.